kesilgan telefon raqamlaridan qo'ng'iroq qilishib, o'zlarini markaziy bank yoki boshqa turli mobil ilova kompaniyalarining xodimi deb tanishtirishadi. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Markaziy bankning onlayn kredit bo'limidanman. Sizning nomingizga onlayn kredit rasmiylashtirilgan ekan. Haqiqatan ham siz ushbu operatsiyani amalga oshirganmisiz? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Agar siz onlayn kredit rasmiylashtirmagan bo'lsangiz, ushbu operatsiyani bekor qilish uchun sizga maxsus kod yuboramiz va ushbu kodni bizga yuborishingiz lozim bo'ladi. Siz aslo ushbu kodlarni firibgarlarga ma'lum qilmang. Bu kod orqali firibgarlar sizning nomingizga katta miqdorda onlayn kredit rasmiylashtirishni maqsad qilib olishgan. Siz esa firibgarlarning o'z maqsadlariga yetishlariga yo'l qo'ymang. Albatta, firibgarlar ham anoyi emas. Ular sizning ishonchingizga kirish uchun video qo'ng'iroq orqali bog'lanishga harakat qilishadi. Bu holatga ham aslo yo'l qo'ya ko'rmang. Bu bilan ular sizning yuz qiyofangiz orqali bank ilovalarining Face ID jarayonidan osongina o'tib olishlarini rejalashtirishgan bo'ladi. Hurmatli fuqarolar, yana bir bor ogoh bo'ling. Bunday qo'ng'iroqlarga aslo javob bermang. Chunki bank xodimi sizdan hech qachon karta ma'lumotlarini so'ramaydi.